Alloh mo'jizasi yoxud kofirlarga saboq bo'lgan voqea. Turkiyada yong'inlarni so'ndirish maqsadida istisqo namozi o'qib, Allohdan yomg'ir so'rab namoz o'qish kerakligi aytilganida ba'zi ateistlar masxara qilib musulmonlarning ustidan kulishdi. Avgust oyida Antaliyada yomg'ir yog'arkanmi? Duoga emas, bilimga ishoning deyishdi. Ammo Qodir zot istagan narsa bo'ladi. Ob-havoning 10 kun quyoshli bo'lib ko'rsatilishiga qaramasdan namozdan keyin sharros yomg'ir quydi. Bu Alloh mo'jizasi emasmi? Natijada butun Antaliyadagi olov ham jilovlandi. Aziz tomoshabin, siz qanday fikrdasiz? Agar Alloh mo'jizalariga ishonsangiz, bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videoroliklarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling.